Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga sabzining foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Sabzining shifobaxsh xususiyatlari qadimdan ma'lum. O'rta asrlarda undan yurak, qon tomir, jigar kasalliklari, shuningdek sariq va yo'talni davolashda keng foydalanilgan. Bugungi kunda sabzi kam qonlik, me'da-ichak yo'llari, yog' bosgan organizm, buyrak kasalliklari va boshqa qator illatlarni davolashda muolajaviy ovqatlanish tarkibida asosiy o'rinlardan birini egallaydi. Sabzi karotin moddasiga juda boy bo'lgan sabzavotdir. Organizmni bu modda zapasi bilan 2 kunga yetarli ta'minlash uchun o'rtacha kattalikdagi bitta sabzini iste'mol qilish yetarli bo'ladi. Bundan tashqari bu sabzavot turi RRKE vitaminlari, kalsiy tuzi, kaliy, fosfor, natriy, temir, yod, magniy va boshqa foydali moddalarga boy. Sabzida oqsil moddasi kam, lekin uning tarkibida taxminan 7% uglevod. Uning asosiy qismini organizmda yaxshi hazm bo'luvchi glyukoza tashkil etadi. Bor. Xom sabzini iste'mol qilish soch va tirnoqlarning sinuvchanligida, ko'rish qobiliyati pasayganda juda foydali. U organizmning kasalliklardan himoyalash kuchini kuchaytiradi. Yuqumli kasalliklardan muhofaza qiladi. Xuddi shuning uchun ham undan organizm vitamin yetishmovchiligidan toliqadigan qish kunlari, xalqimiz ilik uzildi deb ataydigan erta bahor kunlari iste'mol qilib turish tavsiya etiladi. Bu sabzavot og'iz bo'shlig'i uchun faol antibakterial vositadir. Stomatit, milk yallig'lanishi, chaqa bo'lishini davolashda xalq tabobati sabzi sharbatiga biroz asal qo'shib chayishni tavsiya qiladi. Sabzi qabziyatda mislsiz shifobaxsh sabzavot bo'lib, oshqozon ichak yo'llaridagi illatlarda ham foydalidir. Surgi sifatida qirg'ishda qirilgan sabzini va shuningdek uning sharbatini 150-200 ml kechqurun uyquga yotish oldidan iste'mol qilish nihoyatda foydali. Bavosirda sabzi bargini damlab choy sifatida ichish yordam beradi. Uzoq vaqt bitishi qiyin bo'lgan yaraga sabzi butqasi bog'lanadi. Sabzi mineral modda almashinuvini me'yorga keltirishda foyda beradi. Uning sharbati katarakta va konyuktivit kasalliklarida ko'z holatini yaxshilaydi. Shuni ta'kidlash lozimki, qalqonsimon bez kasalliklarida sabzi tarkibidagi karotin organizmda o'zlashtirilmaydi. Shuningdek, ingichka ichakning o'tkir shamollash jarayonida sabzi iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.